Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor ko'rguvchilar. Partilgan sukut programmamizning 37-sonini ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdullah Yalqun. Qadrli qarindoshlar, hammangizga ma'lum bo'lgandek, biz bu programmamizda Xitoy tajovuzchilarining vatanimizda elib berayotgan inson tasavvur qilg'usiz jinoyatlarini bevosita shohidlar orqali shuni yoki o'zi vatanining ichida yashagan bo'lsin yoki bo'lmasa o'zi erkin dunyoda yashayotgan bo'lsa-mu uning oilasi Xitoy tajovuzchilarining ushuqligi sababidan teshidikilarga chaqalanmay uning oilasini, urug' tuqqanlarini hammasini har xil bo'ktonlar bilan, har xil tuhmatlar bilan, har xil bahonalar bilan ular har xil jinoyatni atib, ularning oilasiga keltirayotgan bu jinoyat fojialarni shularning bevosita urug' tuqqanlari orqali ekranga olib kelib, shunday qilib bugun dunyoda mushuncha axborotda Xitoyni razil qilgan, Xitoyningki qilayotgan jinoyatlarini isbotli holatda oshkorlab maydonga keltirayotgan, shuncha ular nufuzli axborotlarda chiqayotgan xabar va mush dalillarga shuncha ular tursimu Xitoy hala o'zininki hech qanday zulm samoligini Uyg'ur xalqiga noiti hatto mush tarbiya lager masalasi, jazo lagerlari masalasi chiqqandan keyin yillarcha buni e'tirof qilmay keldi. Eng oxirida bu kasb o'rgatadigan noiti yaxshi bir tarbiyalash markaziga aylanib qoldi Xitoylarniki. Nima uchun bo'lib qoldi? Hamiz bilamiz, shu xalqimizningki, dunyoning har qaysi joylaridagi xalqimizningki dadil o'tirg'i chiqishi, o'zininki butun urug' tuqqanlarga guvohlik berib, ularning beshiga kelgan o'zi vatandagi vaqtida yashagan bu fojialarni dadil anglatganligi sababidan, surishtisini qilganligi sababidan Xitoy oxiri inkor qilayotgan narsasini bu bati hamda boshda yo'qdi degan narsasini hamda bati ammo lekin bu tarbiyalash qilyapmiz deb har xil yolg'on sahnalarni yasab, hala bugun bir qancha kun oldiki kelgan xabarlarda Xitoy hamda buni boshda Birlashgan Millatlar Tashkilotininki hay'atlarini qabul qilmay javob bermay turgan Xitoy hamda kasang bo'ldi degan xabarlar chiqyapti. Demak, yana Xitoy buni sahnalarni sirtdan kelgan tekshirish o'miklar kap qasimi bu yerga nalarga apiradigan qandaq yerlarni ziyorat qildirishini Allıburun sahnalarni tuzib bo'lganligi ma'lum endi. Aniq bu narsa. Bugun hamda biz qabul qilamiz deyotgan bo'lsa, bugun shu atalmish Abdumurayevninki 5 yilda turayotgan bu Shuhratmi kelgan xabarlarda hamda qabul qilamiz deyishlik hamda. Demak, yana Xitoy tajovuzchilarining biz elib berayotgan bu jinoyatlarni shunday programmalarda ko'pligan holatda chiqib oilamiz kelgan. Ya'ni har bir insonni o'ylab boqaylik, bir bugun ekranimiz kelgan hemşehrimizningki men yo'ldosh tarafdan bo'lsin bir oilada urug' tuqqan qo'shib 70, 80, 50, 60 odamninki silsili shaklda shunday zanjirsimon shaklda yo'q bo'lishi, hech qanday aloqa qilinmasligi, nurg'unlarning lagerda bo'lishi o'ylab boqaylik. Ya'ni xalqimiz chiqyapmizda partlagan sukut programmalariga o'xshash yoki normal telefonda chiqyapmiz. Ammo lekin yana bu chet eldagi sonimizga nisbatan har qatim deyotganimizdek bizning oshkor qilib o'tirib chiqayotgan son haqiqatan bek oz qarindoshlar. Biz shuning uchun takrar ta'kidlayapmiz, bu jinoyatlarni Xitoyni bugun dunyoda eng to'van beshini tushagili bo'lgan, uning inkorlarining hammasini yerga uradigan birdan-bir kuch qoral bizningki har birimizning yonchuqidagi telefon bilan qilgan. Chiqib o'zimiz yashayotgan davlatlarda, o'zimiz bildigan shu tillarda yashayotgan davlatlardagi hukumat organlari, huquq tashkilotlari bularga hammasini oshkorlaydigan bir kun kelib ketyapti. Shuning uchun buningki ta'sirga sal qaramasak, bugun inshaalloh 37-sonimizda ana mavzumuzni tugama fojia qo'ydik. Chunki bu fojia vatanda yashagan shuncha bola fojia, har bir xalqimiz chiqayotgan bu ekranga chiqqan qarindoshimizning xilma-xil fojialarni angladik. Yani vatanda yetgan, vatanda tatgan bu fojia vatanda tugab qolmoqlik. Bular shuncha bola tirishib qimig'ini qilmay erkin dunyoga chiqqan bo'lsa, ularning oilasi bu zulmdan, bu Xitoyning elib berayotgan jinoyatlardan qutulmoqlik hala bugungi kungacha. Shuning uchun bugungi temamizni bu shaklda qo'ydik. Bugungi mehmonimiz bo'lsa Avstraliyada yashayotgan, Avstraliyadan kelgan hurmatli Hurgul Yusuf hadimiz kappadi studiyamizga qimmatli vaqtini chiqarib bu maydonda dadil o'tirg'i qo'yish uchun ailasi kelgan ishlarni kappaganligi uchun oldindan ko'p rahmat aytamiz. Rahmat sizga kappagangiz uchun. Allah razı olsun.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aleyküm selam. Çaylardaki aziz qarindoshlarimiz, vatandoshlarimiz, Allohning rahmati, xayr barakatlar hammamizga bo'lsin. Bishadi men qiyinlashlarimizga hammanglarga ma'lum bo'lgandek biz programmamizni naq maydondan taqdim etamiz. Ekran oldida chiqib turadigan nomer orqali bizga WhatsApp orqali bo'lsin yoki shu naq maydon programmamizga har qanday fikr, qarashlaringlarni, savollaringlar bo'lsa yozsanglar, telefon qilsanglar bo'ladi. Va ko'p qarindoshlarimizningki buni ko'rishi, foydalanishi uchun ham bahrlab qo'shinglarni takrorlaymiz. Xo'sh, hurmatli Hurgul hada deb chaqiray. Shu o'zingizni biroz tunib o'tsak, uning keyindan oilangiz kelgan ishlarni so'zlab bersangiz. Men 1966-yili Kelpinda, Aqsuning Kelpinda tug'ildim. 2 yoshimda shu biz Xitoyning zulm, yana shu Uchturponga chiqib ketdik. Uchturponda 6 yil yashadik. Undan keyin G'o'ljiga ko'chib chiqdik. Mening dadamning dadasi, opamning dadasi degandek Shangyo, Shangzong, cho'ng boshqa davlatlarga to'y karvonlari bilan boradigan savdogarlar bo'lganki, bularning mollarini musodir qilib, o'zlarini o'ltirib degandek ko'migan kunlar qolmaganda shunday u yerdan bu yerga ko'chib yurishga majbur bo'ldik. Tug'ilib esimni bilgandan boshlab balkim 3,5 yosh vaqtimdan tatib qo'dayman shu odamlarni kechalarda qiynab, kunduzlarda pepan qilib, ashunda qilgan, shundaq bir nimning ichida cho'ng bo'ldim endi. Bir zulmning ichida, jig'zorning ichida shundaq cho'ng bo'ldim. Xo'sh. G'o'ljiga kelgandan keyin o'tir maktabni bitirdim. O'tir maktabni bitirib, undan keyin 17-20 yoshimda to'y qildim. Har kim o'zining xilini topadi degandek, men bu to'y qilib bo'lgan oilamni xuddi mening oilamdimi bekrak zulm, Xitoyning zulmiga uchragan ashundaq oilaga men berib bir necha yil bir tinch yashagandek qildik. 97-yilda o'sha G'o'lji vaqasi portlagandan tortib har ikki elimizning oilasida bir xotirjamlik bo'lib boqmadi. Yani hoş. Elbette bir hayatınki beşinci kelgan bir bütün hayatınızda bir programda anlatıp buluş elbette mümkün emas. Siz hem de chet elga erkin dunyoga qachon chiqdingiz? Başta mesela biz programdan burun söyleştik mesela yo'ldoshingiz başta yo'ldoshingiz nima uchun nima ish qildi vaqtlarda siz chiqishdan burun yo'ldoshim 90 ish qilib yo'ldoshim 18-19 yoshidan boshlab da tijorat qilib yuribdi ekan. Xo'sh. Shu vatanning har qaysi shaharlarida tijorat qilib, keyin 93-yili O'rta Osiyoga chiqib Qozog'istonda tijorat qilib judi. Shuningdan 94-yildan boshlab bu rasmiy ashada to'p sotilgan bir do'konlarni ichib tijoratni cho'ngaytib qildi. 99-yili, 97-yili G'o'lji vaqasi portlab, 2-chi oyda G'o'lji vaqasi bo'ldi. 3-chi oydan keyin 13-chi bu vatandan ayrildi. Shundan keyin vatanga qaytib boqmadi. 98-yili men Olmaotaga chiqdim. 3 oy bo'ldi turib, undan keyin men vatanga qaytib keldim. 99-yili yo'ldoshimning singlisi yo'l mengish orqali bu Avstraliyaga bu yo'ldoshimni chaqirdi. Bu yerga kelib biroz vaqtdan keyin bizga chaqiriq qog'oz avatdi 5 qiz bilan menga. Shu kundan boshlab bizning pasportga mangadigan yo'limiz boshlandi. Nurg'un iqtisodimizdan ayrildik. Ish qilib ruhiy jihatdan bo'lsin, iqtisodiy jihatdan bo'lsin shunchalik besimlarga uchirdik hamda shunchalik jiq pulga bu pasportni ishlatdik. Ish qilib yo'ldoshim 99-yil bu yerga keldi. Biz 2005-yili 9-oyning 23-chi ondan keyin biz keyin Avstraliyaga keldik. Avstraliyaga 99-yil yo'ldoshingiz keldi. Yo'ldoshim keldi. Biz 2005-yili shu jarayonlarda butunlay shu pasport ishiltish
Dadi bilan shunun bilan yurdingiz yani. Ailangizga hakikaten bekçik, ailangizdagi nurg'unlagan insonlarning beshiga har xil ish hozirgacha tatib o'tibdi. Biz bir qanchasininki masalan oldi bilan sizniki shu 5 qizingizniki ekrandan bor masalan shu bugünkidek bir erkin dunyoda Xitoy erkinlik beryaptimizga Uyg'ur xalqining har birisining oilasi kelayotgan fojialar o'zining vatanida o'zining tuprog'ida özünün vətində erkin beşini götürüb yürənməy, erkin yürənməy qılıbatqan xalqımız bütün hər bir Şərq Türkistanlıq çət əldə yaşayatqan bolsun. Həmməsinin başına fərqli faciələr kelibdi. Biz 5 qızımızı ekrana qoyduq, qardaşlar. 5 qızdan birli düşkən bir surəti var. Şu 5 qızını dadısığa bugünküdək bir erkin dünyada ailesi bilan özününki dadısı bilan uçuraşdırış üçün kömügen Xitaylar bolsa bir qancha haftada aldığan pasportni 5-6 yılgacha xaşlamagan pul qolmay Xitaylarga. Ahiri Allah'ım birleştiribdi aileleri. Bu 5 qizni ekran olib keladi, shu ekran chiqayotgan 5 qiz. Demek siz 2005-yili undan uchrashdinglar bir aile bir keldi. Mushu jarayonda siz yo'ldoshingiz chiqib ketib, yo'ldoshingiz o'tirasiyat boshida tijorat qilgan tuqqanmidi? Ailanglar bir yer kelgichi bo'lgan oraliqda vatanda siz nimalarga uchurdingiz? Xitoylar qanday besimlarni ishlatdi sizlarga masalan? Bolalarım mektepte şunday yaxşı o'qigan. 5 yil endi jildini chiqib mukofotlanib a'lo o'qigan. Biroq bular shu kichiklar hijobdan, shu hijobdangandan keyin meni agar bular nacharroq bo'lsa bizga besim shunday jiqqo hamda helimi besim o'chirdik. Davamlıq siyasi bölümlərə çağırdılar meni. Onu bu ballağımı demedim men. Yo'ldoshingizni mi so'ramdi? So'raydi. Yo'ldishimni har xil odamlar har xil savollar bilan so'raydi. Do'stim bo'lib so'raydi. O'qituvchilar so'raydi. Ish qilib men shunday men undan gap bilish uchun so'rayotganligini bilmayman. Siyasi bölümlərə olib borib demigen, etmegen, gip qanmay, anda qıvitimiz, manda qıvitimiz, özüңmü, qızlarыңmı türmede yatsa deb men muşu kemge kadar, men hazırki kadar men onu qızlarımı demedim ruhi besim bolmusun depçi. Çaqırdı, basam degen bana şunda besimlarını qıldı. Men deyme, yo'ldishim yo'q. Men 5 qız bilan yalnız qaldım. Bularni muşundaq ani qilsang yomon bo'ldi, mani qilsang yomon bo'ldi deb muşundaq qilib tutibdimsan, bular ko'chiq chiqib ketsa men qanday qilmay? Qız bal tursa bular. Men qanday boshqarmay bularni? Dadısı bo'lmasa, hozir jamiyat degan shunda qalaymigan tursa, bu beshdagi yog'liq sizlarga nimaga taqashdi? Yaxshi o'qiyotdi-ku maktabda. Dadısı kelgan vaqtda yog'lig'ini og'iz yetamsizlar, yana bir nim qilamsizlar u vaqtida. Men dadısı saq-salomat topshirib olsam bo'ldi. Uningchilik bu yog'liq nimaga putlashdi sizlarga desam, ish qilib besim qildi menga. Neçə yaş vaxtlarda şu mesela çoğu neçə yaşda şu vaxtlar? Çoğu 12 yaş. Küçükleri şu 7 yaş, 6 yaş etrafında. Çünkü bular 1-20 yaş, 2-20 yaş aşında fark qildi emasmi? Küçükler xeyli kichik bo'ladi. Aşında qilib bularga shu hijobdan deb maktabga yilidan yiliga chaqirdi. Haftada bir onunkiga, haftada bir manikiga aşında qilib shu. Shunda zulm. Demek ki yani bir normaldeki bir özümüzden örüp adeti bu işe yaşaş bir erkinlik yok şu yerde şu besimi uçurapsız. Hem de başka cihetini cümlesin hem de. Başka uruqtuq kaldırınızga ailesi kelgen bir qanchasının resim var mesela ininiz. Siz çetege çıkıp ketgendeyken mi keldi bularning beshiga ishlar? Bugün mesela siz guvohlik bermoqchi bo'lgan hozir otangiz bilan mesela hech qanday aloqa yo'qligini dedingiz. Hammasi birdan shu boshdagi inasining rasmini olib kelaydi. Abdusamat miti? Abdusamat jonning rasmini olib kelaydi. Bu qancha yildan buyon turmada yetyapti, nima sababdan yotdi? Bu turmada yotmadi. Bu mening kaynimdagi cho'ng inim. Shu lagerga tutishga boshlaganda buni akirib ketibdi. Bunun ayol og'riqchanti shundaq ig'ir 2014'lami yani 2015 16 bo'lish kerak. Men shu telefon aloqam 2017-yili 10-oyning 22-si uzildi. Eng oxirgi telefon shu. Ondan keyin aloqa
qılanmadım. Şu vaqtda men ata-anamdan bunu soruyamadım. Çünki en axırkı telefonni qo'limga olgan vaqtimda 1 yil bo'lgan shu keynimdagi singlim 2 inimning keyinida bir singlim bor. Shu singlim bilan 1 yil bo'lgan faqat aloqamiz bo'lmag'ili. Apam dadam deydi, sen qo'liga telefon qilma, hozir qo'l telefonimni tutmayotdi ular. Misha kelib qolsa, misha paranglashasa bo'lam deb shu ko'nglim tuyib turdi. Shunday qilib bir men telefon qilsam da ularga bir ish keldigandekchi. Shu oxirgi telefon qilgan kuni singlim shu yerga kelib qolibdi ekan. Voy qanday bo'ling deb assalomu alaykum deyamaydi yana. Shunday qilib paranglashdik. Undan keyin dadamniki put sunib ketib, dadam shu yediqliqga dadam yaxshi bo'lib qoldimi desam, biroz yaxshi dedi. Opam aydan telefonni qo'yib o'tmay tursa, mening gapim bor dedi. Ko'rishimiz degan moyaq qilib shu oldirib ketib bordi. Tunigun saqchilar kiribdi-ki. Chet eldan kelgan har qanday telefonni olmaysa, agar telefonni olsang turmada yotsa deb bizni qo'l qo'yg'izib chiqib ketdi. Endi telefon qilmasang bolam deb ashula. 2017-yil bo'lgan. 2017da 10-oyning 22-si. Eng oxirgi telefon ko'rishgan kunimiz. Dadangiz shu vaqtda necha yoshda? Dadam hozir 89 yoshlarga kirdimki. Dadasining rasmini olib kelaylik, bir bovoy bilan, oqsoqolliq bovoy bilan onasining rasmi bor. Demak, shu 2017-yili telefon qilsak menda qo'l qo'ydirib ketdi deb shu gapni dedi. Chet eldan kelgan telefonlarniki. Bu dadam bilan opamniki bu xeyli yil oldidagi rasmiy bu yaqinqi rasmlar emas bu. Bularning holi nima bo'lib ketdi? Opam dadam qaraydigan ishga inim hozir nimada bo'lgan ekan? Turmada bo'lgan ekan. Cho'ng inimning ayoli shundaq ig'ir o'pka og'riq bo'lgan. Jildan chiqib balnis yotadi. Uningki endi cho'ng bir mashinachxonasi bor qoldi, bir 10 necha odam ishlaydigan. Shuningdan topgan puli o ayolni davolatishga, bolalarni o'qitishga shu nim qildigan hamda uning tijorat ish to'xtab ketgandan keyin ularga bolalarga kim qarayotdi, ayolni kim davolatadi, mumkin emas, xabarimiz yo'q hamda. Xo'sh, endi boshdagi iningiz hozir 2017dan boshlab akirkib boshlangan vaqtida lager masalasi boshlangan vaqtda akirkibdi, hozirgacha hech qanday xabar yo'q. Ikkinchi yenisini olib kelaylik, qardoshlar. Ash keyin tug'an singlim. Ay singlim. Bu qizmi hijobliq. Bu meniki ikkinchi inim, ash keyinimdagi inimning keyindagisi. Bu inim bu mu lagerdimi? Bu her vaqt bu shu qancha yildim ya? Shu G'uljuvaqasini qilgandan buyon buni uyda tug'an vaqtidan turmada yotgan vaqti chiq buniki. 97-yili. 97-yili G'uljuvaqasida chiqqan shu bolalarning ichida bor. Lozun ko'tarib chiqqan bolalarning ichida bor. Shuningdan boshlab buniki bir qiyin kunlar boshlangan. Yil kesilib yotdimi yoki? Yana shunda 1-2 yilni to'shqizib chiqdi, yana akir ketdi, 5 yilni to'shqizib chiqdi, yana akir ketdi. Endi salomatligidan butunlay ayrilib ketdi. Sirti qarsangiz bir butun odam bu. Biroq bir yoqqa maymoq shunda o'rtug'idek, mang'idek holi yo'q-da, buning salomatligi shunchalik nachar. Hozirmi hech qanday nim bo'lganligini bilmaysiz, shunami? Oxir telefon qilgan vaqtida so'raganmiz. So'rsam shu uningki lagerda ekanligini opam bilan dadam bilan oxirgi qitim telefon qilganda bilaman. Chunki uni tarbiyalash deb, siyosiy o'rganish deb bir yerga akirkatli bo'lam degan. U yerda og'rib ketdi-ekan, saqchilar bilan chiqib doktorxonada davolatib o'chaqda har holda lager yangi boshlanganda teshiga chiqib davolatdi ekan. Milliy shifoxonada bir doktorxonamiz bor, o'rtada cho'ng. Keyingi vaqtlarda balkim teshig'im ochiqmagan bo'lishi kerak. Albatta. Yan bir iğnesini olib kelaylik. Yana bir rasm bor. Bu boshqa inim emas, mushu abim rasmda chiqqan inim. G'uljuvaqas bo'lishniki bir necha kun oldin chiqqan bola mushu. Turmada qiynab abim qilib qilayotganini, uningki turmalarda yetib chiqqandagi suratlarni ko'rsangiz, ichingiz og'riydi o'yliqib olg'ichu, bunda u vaqtlardagi nimalari
Körüp yürgüm ağrıyıverip şununla boldular bunu kömey dep telefonumdan jüvitip memdi gubalıklarını berdiğan xiyalımga kelmeydi o vaxtlarda. Uşu nemse bu qağı ağzını jırağıra qıp tuğan birisi aşı işkencenim ayak tiksemez. Aşı Gulcubay qaz buluşundan bir neçe gün aldı düşken resim tikede saklap koyup dep qalan hiç nimni düşenmepti ben. Bir tercüme Kur'an'ı aşında muşun uqayda dep bunu ekeldi. Bulaylık bir kiperliklerini kiyipli çıkan boğandı kinçu. Ballarımның оқышларга bek yardım qilgan üçünçilik bir aqlliq bolsa şunda sağlam boyu 1.75 keldigan, aşında özü tantarbiyaga qiziqadigan, yozuvchilikdan xabari bor. Shunchalik axloqliq, shunchalik bir esli boldi bu. Allah'ım yarabbim. Başta evetken iki tane resim var diye yazıp evetkendim. Şu iki tane resimle ikincisini çıkarayım. İki tane resim bilen evetken akıdın. Baştaki iki resimden ikincisi şu mu şu? Şu aşağı. Ağzımda jırağıra qıp tuğan muşu şu. Yaş vaxtıdan onda olsa bulun kısa. Gulcubay qasıdan al düşken resmi, aşı nemeden keyin mana muşunda çaşları degen bu ılıqı yaxşıp ketken vaxtidiki manda yasap tatılgan şpağır şundaq mekin. Onun çıqa vaqtları deyseniz meşalarga birinin muşunda içi kirip ketken meşari bu yerlerin nem qıp qıynagan bilmeysiz közden toxtmay yaşaqadigan bolup burulları qip qızıl xuddi bir ishki bir bulaqdan to'xtamay bir suvni quyib atgandek yashaqadigan bo'lib qolibdi ko'zdanchu. Bu uning oldidagi rasmi bu 5 yil yetib chiqqanning oldidagi rasmi bu. Undan keyingi nimalar menda yo'q, shu to'liq psixikalarim buzilib, ko'nglim yerim bo'lib to'liq yig'lab qolgandan keyin shuning bilan ba'zilarini qizlar o'chirib yutdi, ba'zilarini shuning bilan uzamish telefondan ben közlenmedik bek ko'nglim yerim bo'lib demek hakikaten başka taqa nurgun aloqalanmayotgan urug' tuqqanlarimiz bo'lishi mumkin. Abay suhbatdan burun deyishdik. Rasmi bağlarını ekranga chiqardik. Qadrli qardoshlarım, inson bugun dunyoda mana shundoq vahshiylik yuz beryapti. 5 kızın ekranı çıkarıp koydu, ekrana 5 kızını. Yani dünyada bir yani bütün dünya insan hakları, kişilik hukuk, her xil şuarlar to'lunayotgan Xitoy bo'lsa biz degan dunyodagi eng Uyg'ur xalqini ajoyib noch yashayapmiz, eng baxtli xalq deb numus qilmasdan buni diyalayotgan, buni to'xtamay tashviq qilayotgan bir dunyoda hech qanday bir oilasidan biri Xitoyning ta'biri bo'yicha aytgan vaqtda Uyg'ur xalqining hammasi jinoyatchi, Xitoyning ko'zida dushman albatta. Xitoyning ta'biri bo'yicha aytgan vaqtda bir siyosiy jinoyatchi, u bu oilasini tatib, yo'ldoshidan tatib normal bir o'tirasiya tijorat qilgan tijoratchilar. Mana shu 5 qizni oilasi bilan bir yerga jam bo'lish uchun tatmagan, biroz so'zlab berishingiz mumkin ham albatta. Shu Xitoylarga mushlar pasport ishiltish uchun chopmagan yo'l 5-6 yil yo'ldoshi dadisi chet elda erkin dunyoda bularning yo'lini mangan bo'lsa, bu ichida bir oilasi bilan o'zining dadisi bilan uchrashish uchun tatqan bu fojialar tugumas arqa-arqadan kelayotgan qatma-qat Xitoyning qo'ygan to'saqlaridan o'tib eng oxirida Rabbim bularni bir oila qilib jam qilibdi. Tajovuzchilikninki bugun dunyoda masalan yani her bir xalqimiz asli ekranga chiqsa, bu va buningga o'xshaydigan fojialar ekranda %100 holatda har birimizni yig'iltirgan, har qanday bir zarrachilik bir vijdoni bor, insoniy tuyg'usi bor, har qanday bir inson anglasa, dunyoda mushundaqmi bir zulm, mushundaqmi bir jinoyat yuz beryapti degizdigan darajada hikoyamiz bor har bir xalqimizning kamda. Bunu his qilishimiz, bunu ko'rishimiz kerak qadrli qarindoshlarimiz.
Bugün dünya mana boşunda bunu his qilish kerak, bunu ko'rish kerak. Bu qizlar hozir 5 qizimiz cho'ng bo'lib, erkin dunyoda nafas elib Avstraliyada yashayotgan bo'lsa-mu, bularning mushu fojialik hayoti, o'zi yashagan bevosita beshiq kelgan hayot, albatta buni hammani ifodalab beradi hamdi. Yana biroz so'zlab bersangiz hamda bu nimalarni mushu erkin dunyoga chiqib bo'g'ish bo'lgan arliqda tatqanlaringizni, Xitoyning sizga bevosita oilangizga keltirgan besimlarini so'zlab bersangiz, uning keyin siz Avstraliya vatandoshi bo'lib, u yerda yashayapsiz. Bularning davosini qancha qilyapsiz? Shu davlatningki fuqarosi bo'lib sifatingiz bilan qanday bir ishlarni qildingiz, qilyapsiz yoki qilmoqchi? Avstraliyaga kelishning oldida bu yo'ldoshim chaqir qog'oz avatgandan keyin biz birinchi bu pasportni eng avval biz nima bilan mangdiq? Tuvandan tortib hukumatning qo'li bilan ishlatish uchun mangdiq. Birinchi bosgan qadimda zarba yedim men. Chunki shu Dodiyodan xato kel, Qo'ng'ishidan xato kel deb yezidan deb deydi-ku. Shu vaqtning o'zida borsamla sizlarning oilanglarga pasport ishlashga bo'lmaydi deb cho'ng saqcha emas, shu nimdiki yezdikilar shunda dedi. Voy nimishqa bo'lmaydi deb men bir jinoyatchi bo'lsam yo desam, nima ekanliginglarni o'zinglar obdan bilasizlar. Deb shunda dedi, shu pasport shuning bilan tuvandan tortib endi bir ravon mangsin deb men bir olimdan so'radim-ku. Par bersa men shunday nima qilish uchun bo'lamdi desam, sizlarniki bu shu yerda bo'ladi endi zolimning zulmi bo'lgandan keyin oilanglar jam bo'lish uchun deb degandan keyin tuvandan tortib men endi ozroq pul xashlab mangsan. Ameliyatim ishadi men bir mudoxala qilay. Ya'ni bir Uyg'ur xalqininki vatanimizda ya'ni ashularga ishlaydigan Xitoyning chaparminlar bo'lmasa, ya'ni shularning butun sizliqidan chiqmaydigan bir shularga butun oila bo'yicha, jamoat bo'yicha xizmat qildiganlar bo'lmasa, normal bir har qanday bir Uyg'ur bir ishni normal bo'libmi chet elga chiqadigan ishlarni eng oxirida suiqasdlik o'zi pasport berish siyosatini yo'l qo'yganni hisobga olmaganda bir mezgil qo'yib uning kendidan to'sib oldi buni hamda. Buni nurg'ulgan siyosiy plan bilan qilganligi keyin oshkor bo'ldi. Buni hisobga olmagan vaqtida, ya'ni tarixdan buyon biz cho'ng bo'lsak, ya'ni bir Uyg'ur normal bir mayl tijorat olsun, uch olsun, buch olsun, normal bir yo'ldan xuddi o'zininki Xitoyning fuqarolariga o'xshash hech bir ishni bajarolmaydi-ku normal. Pari bermasdan, bu Xitoylarga nurg'un pul tiqmasdan, Xitoyninki bu kommunist sistemasiga her qaysi doiralarga hech bir ishni normal qonunsiz elib borolmaydi-ku. Shu yerdagi vatanimiz normal tijorat qilayotganlar bo'lsin, o'zininki shu normal ishlarini yurgizish uchun Xitoy fuqarolaridan necha hassa ortiq ashadagi shu Xitoyning zulmiga chidab turib, bosh ko'tarib tura oladi bu yerda. Bo'lmasa normal Xitoy o'zininki xalqiga fuqarosi qilayotgandek muomala qilib yashamaydi-ku bizning xalq. Ya'ni bu nuqtani ta'kidlab qo'ymoqchi bo'ldim. Davom qilaman. Shu pasport uchun tuvandan boshlab shuni bilan par berib boshlagandim. Boshlagandan keyin o shaharlik saqchi qadar kirdi. Kirgandan keyin u yerdan bizni to'xtatib qo'ydi. Shuning bilan pasport ishlaydigan teshidiki shularning odamlarga pul berib bu orqali mangdiq. Ularni olmayman qiladim deydi. Uning manchi deydi akirib bermiz. Ma vaqt men Poloniyaga boradiki aeroplan bilet operatim deydi. Manchi pul bering deydi. Uni akirib berma. Shunda qilib shunchalik jiq pul xashlab ketdik hamdi. Oxir yana bulardan bitmedi. Bitmagandan keyin bu nima ish qilmaydi desam, shaharlik saqchi chaqirib, sen yo'ldishing misha kelsa, sen chet elga chiqa olaysan deydi. Qiltaq. Bu gapni men undan keyin dedim. Bularga telefon qilib, shunda deydi desam, bu Avstraliyadagi o'sha tutgan advokat ayolga bu mush gapni bizda debdim shunda degandan keyin unda bo'lsa nikohdan ajrashib men balalarimni ashaga chiqib boqaman deb shu yo'l bilan qilib boqsin degan maslahatni bergandan keyin men sudga ajrashish iltimosi sundim. Meni bunchalik vaqt bo'ldi yo'lishim tashlab etdi. Demismi bizning telefon aloqamizmi yo'q u mezgillarda.
iqtisodiy bir narsa evet berdigan texi yo'q. 1-2 yil qadar bumu Avstraliyaga kelgandan keyin o'zini o'xshab qolgan qadar bizga pul evetmaydi. O nemini Aşında da ajrashishga majbur bo'ldingiz. Ajrashishga majbur bo'ldim. Shundan bilan sotga chiqib, necha yuz odamning oldida sotning o'rindig'ida o'tirib, buni bilan ajrashdim. Ajrashib, bolalarim bilan ayrimlab qilib, uningdagi yana mangdiq bu yo'lni. Ikkinchi ret. Yana shunday jiq pul xashlab ketdik. Bumi bitmadi. Bir yerga kelganda yana bu taqishib qoldi. Uningdan yenib, uningdan ashuning ichida ishlaydigan o'ziniki odamlarga teşhidi tonuyduğun adamlar arqılıq nabosumuzni örümçeğe götkütüp ondan deken örümçe arqılıq ne qılıp şunçilik uzaqtı bitdi bu pasport. Onun o arlıqladı degen men aşı mundaq yerlerde tsap erleşleydiğim ayallar asas cihetini yok ondaq neme saqçı nemelerde. Kirsem degen tamakını dişlep putun degen olmaştırıp müşünde oturdu yaman gözü bilen qarap neme geldi qa dep beşimde hicab aşında qılıp şu pasport işiltiş bizge şunçilik zulüm hamdi o jarayanda tatqan balla okuwatıdı men sürüştügülü barıma onu deken qaytıp kep balla tamaq etmen desem baz vaqtlarda keş qalmay hamdi özümnün salamatligim yaxşı olmay şunçilik qiynaldım hamdi 2005-yili 8. ayının 5'inde bu pasport kolumuzga tegdi. Tekkendan keyin bir 13 gün uyda turgan bolduq. Şunu bilan endi menla hech kimga yaqinmay qo'linglarga hech nimani olmay shundaqla uydan chiqib ketinglar degandan keyin biz mahallimizdan shaharga ko'chib kirib 1 yil o'tadik. Xo'sh. Shu vaqtda bolalarim o'sha shahardagi maktabda o'qidi, ishqis oliy maktabga o'tdi. Undan keyin şu unutib qolib ketdim. Şu oliy maktabga o'tgandan keyin bu bolalarni undan keyin apam dadamga chiqib mangdigan vaqtimizda hech nimani qo'zg'amay uydan faqatla shu qo'limizga chiqqan kiyim-kechaklarimizni bir narsalarni ko'tarib uydan chiqdik. Ota-onamning qishig'iga chiqsam shuninglar apam dadam ikki yoqda ikkisi osmokolas qilib yetib turdi. Shularga diyanmadim dedim. Diyanmadim, xo'shlashamadim ota-onam bilan. Ota-onam bilan xo'shlashamadim. Men ikki cho'ng qiz, Vasima bilan Xadicha oliy maktabga o'tdi. Apada da bilisizlar, shunga men bularni maktabga o'rlashtirib qo'yib kelay. Nimishqa diyanmadingiz demaysiz. Endi bu yoqdan dediki, cho'nglarga sen desang, yig'lab qaqshab nim qilib kelsa, hamma odam bilib ketadi. İçiga sig'dirolmaydi-ku. 5 nevirden meningdan ayrilish ular o'ngay to'xtamaydi-ki. Tabii. Şunu ular yig'lab qaqshab nim qilib qolsa, sizlar chegaradan chiqib ketganga qadar bilib ketishi mumkin. Sizlarning kayninglarga yondirib tutib ekelsa degan gaplarni unda demaydi-ku albatta. Boshqacha yo'l bilan deydi shuninglar. Kelemesligimler mümkün. Şunlaşqa hech kim demay kel degandan keyin endi yo'lishimniki biz bek uzun japatat ketdik, iqtisodiyatni shunda qiyin jiq bedel to'lab ketdik. Shunlaşqa endi bu 5 ojizni men dadasiga ulashtirishim kerak. Vatanda degan u vaqtlarda qizlar degan o'qisim xizmat yo'q. O'qig'il bag'allarni degan ahvolda shundaq nachar anglab turmiz, andab ketdim. Qanday qilsam mushular bir tarafdan Rabbimden yardım so'rab dua qilib turmiz, bir tarafdan sababini qilib turmiz endi. Shunlashqa opam dadamlar biz ota degan bolaga chidamoq o'ng'ay emas. Shunlashqa bolalarni oliy maktabga olib borib o'rlashtirib qo'yib kelay. Shuni shu qatorda men uchinimni olib borib ancha-muncha bir aylantirib kelay deb ikkinchi qizimni elib bu mundaqli bir nim qilgandaklam chiqqandiki ularni bilmay qoldi. Hemen xo'shlashman desam, cho'qim 5 qizni elib chiqib, rozilik qilib mangman-ku. Duo qilib turinglar deb manggandan keyin, bolam oq yo'lli bo'linglar, Alloh salomat qilsin deb duo qilib qoldi. Ashyadim degan yig'lab qaqshab uydan chiqib ketdim. Keyin bolalarni bolalarni o'rlashtirman deb shu chiqib ketgan petim Ürümçik bardık, şu günü de biz nemineki bir konduk, etisi şahmandık.
немеде поездның ішінде адам бек көп, соғақ болғашқа біз зукам болып кеттік бағычылық шу. 8 айның 20 деген оғылжы деген ұшында қатық ұсейдіға ялан кейін біләлді шыққашқа беріп, әтіс әттегенді аш қоса қан текшірттіған доқтырын тұғанға беріп тұқ. Басақ шыныңдан бір қызым білі мен алдым башқа қызларына өпке дадағы бадып нем шықты. Uyada 23 gün, bir ay uyada bir ay 31 gün davalandı bir taraftan yani davalanımız yani konsulun doktorxanasına barımız ahir onun deken doktordan öttüğün dep bizge haber geldi. Kolumuzga pasportun aldık, ama jürkimiz yerilip ketildek болып ketdik da endi. Viz baskan pasportunu. Yoldaşımız meyada turup, Avustralya'da turup udullap buluqtan. Viz bir bas bergendi vizini? Vizini özümüzge pasportunu vizi korup birtke. Ondan dekin pasportunu kolumuzga aldık, şu günü bile satılğa yeg badık. Basak, bir aeroplanda 6 kişilikli orun bakya, xuddi biz gep koygandek. O günü Şanghay'da şundaq Tayping borun çıkıp şundaq hadis болып ketdi o şu aeroplanda keçikip uçtu. Hazır birisi kelip bizni jüreli dep ekitildgandek Avustraliyanın aeroplanına çıkkanı kadar men özümdeki bir pasport kolumda bolsunmu hiçbir işenmedim. Çünkü işkirden qaytırıp ketkenlerini anladık o vaqtda. Ballarının birlerini ip qalganlarını anladık mesela. Şu ballardan şu ağrıbetse men qanda qılam eğer ballar doktorxana ma bamaydı desem men şu bamaydığını bilen qalım hamda ata-anam qoyup qoygan bilen ular çoğup qaldı dep aşında oyuldum. Elhamdülillah Allah'ın rahmeti bilen ballar bilen bildi keldim. Kelip o günü 20 keçede keldik. Ertesi etdigende ata-anamga telefon qildim. Qısam degen bular hayran qilib şu Oy nimdeydiğen se balam, hakikaten se sağ salamet badыңlarmı? Biz sizlerning izleringlarni olamay, nem bo'lib ketdikmishada. Ürümçigi mangan bir avtobus hang qulab ketib, avtobus köyüp ketdi-chu, o't ketib. Şunu adamlarning hammasi köyüp ketgandikin, shularning ishida bormikin deb biz qattiq ansirab ketdik. Deb yig'ladik, qaqshidi. Keyin elhamdülillah ballarım bilan oilam bilan jam bo'ldik. Biz yana shuni qo'shal deb sabır qildi ular. Bu yerga kelgandan keyin bir o'g'limiz tug'ildi. Shu o'g'il tug'ilib 1,5 yosh kirgan mezgildi-ku deyman. Dengiz bo'yida bir bozor bo'ldi. Endi sizga bu gapning qatori to'g'ri keldi deb beray. Shu bozorga berib saykotat evatgan vaqtda ma xalqning og'zini ichib deb buningga mana salay desam, angacha balam yenimdan qechib ketdi-da. Bu жүгіріп, балының кейін қолап кетсе, бір егіз бойлық, шындақ бір грой бір нәрсе, әкелің қалтыңыздың ағызын мен әйчіп бір айдайды, мұнда қарсам бір әркіш бір сұрды әмде. Uyghurga оқшымайды bu, әжеп Uyghurчы білді кені деп, кеқымайды ұсам, сіз нәден келдіңіз дейді. Шарқы Түркістандан десем, Шарқы Түркістандан, дүнияның қайерді ашында ябак, Шарқы Түркістан деп дейді. Қытай бесі баған Шарқы Түркістан жу, біздің вәтініміз ашу, мен әшеден келдім десем. Berip eşek berip tappaqa tilingni kesidu seningki. Avustraliyada bu. Avstraliya turib tahdis evatıdı. Sen berip tappaqa tilingni kesidu deb shunda deydi. Anqachilik shuni bilan. O'sha gapni deydi, qo'limdagi narsani yig'ishtirib, shunda qarsam yenimdi yo'q, iliq tahdidni sevitib yo'q, yo'qoldi birdamning ichida. Xitoyning odamlari. O keyin nem qilsaq, ota-onasi Avstraliya turdigan o'zi Xitoydagi saqchika u. Apsi Rostadasi Xitoymiki o'zi Xitoy ishlaydigan o'sha shundaq nima yo'g'on shundaq narsa. Shuningdan anladik keyin shundaq bir odam shundaq qildi deb bir yerda desak, chiroylarini deb bersak voy u degan saqchi. Hali ham yashayotgan shu yerda. Bam yo'qmi? Ya o bilmeyim onu dikin körpak. Körpakmı? Körpak mıydım? Demek yani hakikaten qadrli qanaşav yani anlap öttük yani bir ailenin cem buluş faciası. Bu erken dünyada cem bolğandan kim bu? Yani ularning ailesiga hazırgacha hadimizniki ineleri türmede ta bir sene Ürümçi yaklaşıyor 97 yılki olca
fevral vakasıdan tatip hazırlık hikayesi Xitaydan Çangıl'dan kutulanmay pat kirip billaçı yetip çıkıp yana kirip yana çıkıp bu şekilde en ahirdeki hazırlık ahvalını bilmeydik hemen. Bir aileninki tügümez faciası hele hem devam kılıvetiklik bularninki cem buluş hikayesini anlap öttüğünler. Dünyada her kanda bir insan anlasa bilgen bana bu işini. Bu uçuk aşkarı halette Xitaydan qandaq tecavüzçülük edip beriyotganligini, qandaq cinayet işleyotganligini uçuk aşkarı bizge ifadalab berdi. Xoş, endi siz Avustraliyadaki şu yerninki kanuni organlarga mesela bu aileniz kelgan ishlarni deydingizmi shu yani puxras bilib tutdingiz bilan ve axborotlardan mesela bir axborot chiqib siz qaysi nimaga berdingiz? Bunun davasını, ailenizin davasını qanday qilyapsizmi? Avstraliya hökumətiga demedim, amma Fairfax degan çoğ mediaga biz guvohlik bergan. İnlerimdeki suratlarını berip. Ondan keyin endi o inlerim aşağıda bolsa bu ata-anamga kim qarab atqandı, ularning ahvoli qandaqdı, hayatmıdı, bir hech qandaq bir xabari yo'qda endi. Yaşanıp qalgan ekan. Bütünlay psixikalarimiz buzilib ketdi, hammasyniki shundaq bo'lsa-mu endi. Ular cho'qim yordamga muhtoj, hozir degan o'sha cho'ng bo'lib ketdi, salomatligi yaxshi emas. Shundaq vaqtda endi ba'zilar bor Avstraliyadami endi masalan aileler bilen opam bilen de sözleştim, dadam bilen de sözleştim dep ancha-muncha sözleşip tura oladiganlar. Aşındaqlarga nemi berish orqali bizningki davoyimizni yag'onga chiqarmoqchi. Yag'on mana mala bilan sözleşip atadigo. Xo'sh. Dava sepidikilarni yag'onga chiqarmoqchi-da, mana sözleşip atganlar bor. Ünditarda aloqa qilishib atganlar, rasmiy vatishib atganlar bor. Bular ma'lum bir şu terrorchilar bular yag'on deydi debchi. Avstraliya hukumat Avstraliyaga kelgan kunni nima qilaymiz? Shu biz juma kuni kechda keldik, kechida. Shanba, yakshanba kuni o'tdi, dushanba kuni atdiganda bizni hukumatga tizimlatib qo'yish uchun apada şey bordik. Shunda kirsak onundan can I help you deb yordamim kerakmi deb bir ayol oldimizga kulib keldi. Shu nimaning ichidagi. Aşağıda yig'lab yiqib ketdim men. O'yning bo'lding deb ketdi. Shundan tova xudoyim men mushundaq bir muomalani men qancha yillar ko'mdim men. Pasport ishlatish jarayonida ko'mgan kunim mening anglamagan tilim qolmadi. Hatto tuhmatga uchirdim. Saqchi bilan nimasi bor ekan deb ashtaq tuhmatlarni tarqatdi ashlarchu. Aşağıdaki pak ayollarga, erlar turmga kirib ketgan yosh qizlarga shu tuhmat chaplaydi endi anda xo'pdi, manda xo'pdi degandikin qiynatqinanlari, qiynachilar u bir dushman qilib o'tadi vaqtda. Ular sig'dirolmaydi ko'ngliga undaq desa. Shuni bilan degan biz degan bir-birimizga dardimizni aytib yig'lab ketimiz ashundaq. Ailelerden bir-birisiga qo'lim qo'shnilarni bir-biriga yomon qilayotgan, do'stlarni bir-biriga yomon qilayotgan, undan keyin shu nimalarni qarindoshlarni bir-biriga ishonmas qilayotgan. Mening shu inim shunda uzun shu turmada yetib, yana chiqib qolgan jarayonda opam bilan kelinimizning o'rtasida gap to'shib, ularni degan bir-biriga hattoki opamning o'ziniki tag'asining navrisi u kelinimiz. Bir-biriga o'tdak dushman qilyapti-da. Men bir yer turib yig'layman, voy unda qilmanglar. Bu degan bir an dedi, maman dedi, kelinimiz mangal deydi, opam voy shundaq ya shu nima qandaq qildi deb joyligan tuhmatlarni endi anglagan gaplarni deydi, opa unda ishonmanglar. Bir iffatlik bir ayolga tuhmat chaplasa, uning dardidan chiqib bo'lmaydi. Qolganlar hech qanday yomon gapga ishonmanglar deyman. Bizning bu ailede bo'lgan ish men to'y qilgan ashunlardan shu G'ulji vaqasidan keyin bir kun 10 balani tutib kirib ketdi. Shularning ba'zilarininki balasi yo'q, ba'zilarining bir balasi bor, ba'zilarining 2 balasi bor. Ba'zilari to'y qilmagan. Ashunda shu balalarni muddatsizdan tortib oxirini 12 yil qadar kesdi. Shu balalar chiqqicha shu balalarninki 6siniki ota-onasi tugab ketdi. Daddan tugab ketdi shular.
birleri aşındaq qanday paralashib qaldı, Harvard oturduğan bolup. Aşularning ailelerinde bütmez, tügümez qavqalarni aşındaq sevetdi aşılaqçı. Haq yaman göstü. Əməliyyatda şundaq iffətlik, şundaq əxlaqlıq yaxşı qızlar balalarını beqib otağan. Onun degan qo'lim qo'shnilarimizni ish qilib men bildigan odamlardan shundaq jiqini ekir ketganligini angladim. Shu ularning hech qanday bir guvohlik beradigan bu chet elda hech qanday odami yo'q. İnsanın qimmatini Avstraliyaga borganda his qildingiz yani. İnsanın qimmatini tova mundaq muomala qildiki-a deb iqib yig'lab iqib ketdim. Shuni bilan qizavay nima bo'ldi deydi. Mushundaq bir muomalaga men 7 yilning yaqin men pasportga menish jarayonida bir qitim bir mundaq yaxshi gap qilgan men anglab baxmadim. Deb bularga keyin deb berdim. Shundaq qilib shu tamakini qing'ir tishlab o'tirib nima keldi-qa deb erladigan undaq dadlarimizdek odamlar ba'zilari. Shundaq qilqi. Shundaq axloqsizlik. Mag'rur. Ular xuddi osmonda uchib atgandek. Xeyr. İnşallah bundan keyinki Avustraliyadagi elib boradigan bu da'voyingizni albatta siz shu yerning fuqarosi bo'lgandan keyin axborot qilib beribsiz. Tegishlik yerlarga oxirgacha bu da'voyingizni to'xtatmay menishingizni tavsiya qilamiz inshaalloh. Chuqur. Undan keyin men maktabga berib maktabda o'qidim-ku, til chiqardigan maktabda. O'qigandan keyin bizni so'raydi, sen qayerdan kelding deb hammamizni bir mezgilga o'zimizni bir adreslarimizni, nimamizni bilvaqdaki bo'lgandan keyin so'raydi. So'ragandan keyin xaritadan ko'rsatib baq deb. Men Sharq Turkistondan keldim desam, hammasi hayron qoldi birinchi qitim anglab. Bu Sharq Turkiston degan qayerda sen biz anglab baxmagan. Bular xarita bilan belki dunyoning nimasi bilan o'qituvchilarimiz gaplashadigan bo'lgandan keyin biz bunda bir yer anglab baxmadik deb so'raydi. So'ragandan keyin xaritaga chiqib ko'rsatdim. Bu bizniki vatanimiz Xitoy besib 33-yil bir qitim 49. Ondan burun bizning nurg'un nimalarimiz bo'lgan, o'zimizning hur azod vatanimiz, davlatimiz bo'lgan, pullarimiz bo'lgan, hamma narsa bizning o'zimizniki ilkida, bizning vatanimiz shundoq boy, zamini munbat, boyliqlar mo'l, xalq shundoq ishchan, rostchil, samimiy Uyg'ur musulmonlarni asos qildi. Deb tilimning yetishicha bularga deymanda degandan keyin deb nima qildi buni hozir Xitoy besib oldi. 33-yil bir qitim ozod bo'ldi. Nurg'un qon to'kilishlardan keyin 44-yil bir qitim ozod bo'ldi. Shuningdan keyin bizning osh cho'nglarimizni aldab olib sulhiga qo'l qo'yg'izib, keyin ularni o'ldirib etib bizni yana qaytadan shu inqiloblarimizni shunday vayron qilib deb o'qituvchilarga men shu tilimning yetishicha Alloh so'zlatadigan unda vaqtcha men desam shuninglar sinfda bir Uyg'ur bo'lsa, bir Afg'on, 2-3 hindi menda bo'lsa, sinfning yarmini egallaydigan Xitoy bor endi. Uning ichidan birisi chiqib deydi-da, sen nerdagi gapni qilyapsan deb men bilan rasmiy so'qishdi. Har qitimda men bir yilda necha qitim shular bilan shunday jaq so'qishib ketmayamdi. Sen tarixga qara. Sen amaliyotni yapmasan, amaliyotni sen to'samaysan, bizning shunday bo'lgan aslida vatanimizda besib olgan senlar. Deb men qilsamash maktabdan ta'sis oldi menga. Shuningla jidal chiqadigan vaqtida undan keyin o'qituvchi bu yerda biz siyosiy da'voni talashmaymiz. Unda qilishga bo'lmaydi deb bizni besiqtirish uchun nima qildi, lekin ulardan ayirib meni nima qilib quchoqlab degan to'kilib ketdi yig'lab. Chunki internetga kirib ular izlanadi-ku Uyg'ur mundaq deb ashad bo'layotgan ishlarni o'chaqlarda medialar bir xil bir narsalarni chiqarib o'tgan vaqtlar. Undan keyin izlab qo'yman, bilmabdiman, sening bunda qiyinchilik bor emasmi sizlarniki.
Allah sizlarga yordam qildi deb bular dindor bo'lganki xristian dinini asos qildik hamda. Allah sizlarga yordam qildi, sen nim qilma deb. Undan keyin men shu vaqtda deyman, men ota-onam bilan hatto xo'shlashamay yinib keldim. 5 balamni elib chiqib ketdim, bizning pasportimiz bunchalik uzun vaqt chiqdi. Agar sen ishonmasang, bizning pasportimizda mandaq bir odam ishlagansan, shuning bilan aloqalashib, baq Uyg'ur davosini Uyg'urlarning beshiga kelgan kunni shu yaxshi biladi debchi. degan başlarımni silab bular bag'riga besib ayol o'qituvchilar yig'lab ketdi men bilan tang. Sizlarning kunlaringlar yaxshi bo'lib ketdi, ansirma deb. Hattoki Avstraliyada turibmi bizga tahdid soladi. Billa o'qigan sinib turibmi? Biz men Şinjan Xitoylarning panohlik tilab kelgan Xitoylarmi? Ba'zilari xizmat bilan keldi bular, ba'zilari bir-birini ep keldi, ba'zilari birsi o'qishga kelsa, yana birisini ish qilib jiq bularning keladigan pul jiq bo'lgandan keyin vizani setib olib keladi. Ondan keyin endi men Şinjanlik deydiganlar bor. Bizdek ilqindek Sharq Turkiston besib olgan biz hozir mustamlikaning ostida demasdan sen qayerdan kelding deb China, Şinjan degandikilar ularni hech kim nim qilmaydi, surishtirmaydi. Biz shu mayli xo'shnimiz qatorida sanatida ularni. Mayli xo'shnimiz bo'lsin, mayli bir yak borayli, mayli bir avtobusda o'tirayli. Bularchi avtobus bir odam birga ketib qolgan bo'lsa, tanishib, so'zlashishni yaxshi ko'rdi-chi, sen qayerdan kelding? Biz chunki bular o'xshamagan ekan. Degandan mandaq deb nim qilsak shuning bilan shu so'raydi. Qandaq bir yerda mayli qizlarim bo'lsin, mayli yo'ldoshim bo'lsin, mayli o'zim bo'lsin, oilamni maqtag'im emas. Hammamiz endi ko'p, hammamiz degidek shundaq. Bo'lsin, Urumchi vaqasidan keyin ko'p odamlar Şinjan deydiganni to'xtatib nim qilgan bo'ldi-ku. Sharq Turkiston deb. Hozir texmi shundaq. Chunki oilasidan bir odamni so'lmagan bir oila yo'q. Mayli shu meniki balani qarindishimning bir bolasini degan bo'lsa-mu, yurak og'riydi-ku. Bizda bir o'yinning mingizi ko'rsa, ming o'yinning tuyg'usi qirabdi deydigan gap bor. Shuning bilan hadisning bolasi bo'lsin, hadisning yurak og'rigandan keyin hadisiga tutash bo'lgandan keyin buning yurak og'riydi, shunday qilib ish qilib birmi oila bir Xitoyning zulmiga uchirmagan yo'q hozir. Unda bo'lgandan keyin hammamizning shu vatan davosida Avstraliyada namoyishlar shunday yaxshi bo'ldi. Ish qilib vatan davosiga bizning davoyimiz rostki, yog'im bo'lmagandan keyin biz har qanday yerda ko'krigimizda kerib turib deyalaymiz. Bizni Xitoy besib oldi. Vatanimiz degan manchilik cho'ng, manchilik zamonimiz zamonda boyligimiz va besib oldi deymiz. Bular amaliyotda uni inkor qilib yapmoqchi bo'ldi. Amaliyotda qanchalik vaqt nim qilishdan qat'iy nazar bizning degan davoyimiz rost. Zulm chekayotganimiz rost. Albatta. Shu her birisi bir davlatga dahi o'g'idek shunchalik aqlli, shunchalik chiroyli bolalarni akirib, naka qilib ochiq berdi, ba'zilarini o'ltiribdi. Endi shunchalik chiqishlarga shohid bo'ldik. Yig'lab ko'zlarimizni, yoshlarimizni qurib ketdi. Bolalar yetim qoldi, ota-onalar qaqshab qoldi. Ayollar tul qoldi shularning. Chiqqanlarning bir taraf ishlaydigan bo'lib chiqdi ba'zilariniki. Ba'zilarning aqli, iqtidori yaxshi bo'lmay shunday chiqdi. Haqiqatan chiqib bu fojialar. Qadrli qarindoshlar, oldindan sizga ko'p rahmat aytaman ko'p guvohlik berganligingiz uchun. Undan keyin ikkinchi qilib butun dunyodagi qarindoshlarimga shu ekran yuzidan bizni hozir naq maydondan ko'rib turayotgan qarindoshlarimiz bo'lsin. Ya'ni Xitoylar shu fuqarolarni, shu oqqum fuqarolarni mayda tijorat qilib chiqsin, nima chiqqan bo'lsin. Adimizning beshiga kelgandek o'ylab boqaylik. Shu fuqarolarni siyosat bilan aloqasi bo'lmaydi. Albatta uning ichida Xitoyning o'zining ishlaydigan odamlar bo'lishi mumkin. Normal fuqarolarni bizim chet elda uzun dumay yashayapmiz. Sinflarda shunday bir yerga kelib qoldigan ish. Ashularmi bizning haqliq da'voyimizni biz o'zimizning vatanning ismini deb solsak, o'ltiramay qoldi hamda. Shu aman uning raddiya berib, unda ish yo'q, falan pustan deb
hadimizin beşiği kelgende dedi. Bizim hukukçuluk hayatımızda yaşadık bunu. Demek yani aşı Xitayning fuqarolari chig'ida yani özününki vataniga bo'lgan sadoqatmandligini Xitoyga ishli va Xitoyga bevosita Kommunist partiyasiga ishlamasimi bildirib bir Uyg'ur aytna o'zining vatanining asli ismini deb men asli Xinjianglik emas, mening vatanimning ismi Sharq Turkiston deb qolsa, shu aman raddiya bir bildiralaydi hamdi. Bugun bu inshaalloh men yer yuzida hali ham agar Xitoyga setilmagan bir xoin bo'lmagan bo'lsa, normal bir insonniki bir Uyg'urniki bugun men Xinjianglik yoki u bu deb deyishiga ishonmayman hamdi. Burunqi adimiz so'zlagandek o yillarda ba'zi sabablar tufaylidan jim turib olgan bo'lsa-mu, bugun shu jim turib olganlarning oilasiga keliklik. Hammasi dadil holatda ailasi kelgan bu ig'ir fojiadan keyin o'tirg'a chiqdi hamdi. Chiqqanlar yana azda hamda ekran chiqayotganlar. Lekin normal shu sinflarda bo'lsin, o'ziniki vatanning asli Sharq Turkiston ekanligini, Xitoyning besib olganligini buni kechiringlar bildirib keldi deb qarayman. Shuning uchun biz bu yerda ta'kidlaydigan biz haqliq, biz da'voning bir egisi biz. Yani bizningki da'voyimiz hargiz bir to'qib bergan yoki kitobdan o'qib olgan bir hikoya emas yoki anglab olgan bir narsa emas yani. Har birimizning oilasi kelgan fojia bu. Mayli adimiz yashayotgan Avstraliyada bo'lsin yoki dunyoning har qaysi joylaridagi qarindoshlarimiz bo'lsin. Mushu adimizning oilasi kelgandek, beshig'i kelgandek nurg'unlagan fojialar vardı. Buni nima uchun biz texinbek ekranga mushu Xitoyningki elib berayotgan tajovuzchiligini, bu jinoyatlarni oshkorlab berish uchun nima uchun biz ko'p chiqolmaymiz hali ham ya? Nima uchun o'zimizning urug' tuqqanlarga o'zimizningki shu jon jigarlarimizga sahib chiqib, nima uchun barmoqda sanig'ichilik insonlarlar, sanig'il bildigan insonlarlar chiqadi ekranga? Nima uchun ularning biz davosini uch-qo'shqaralata qilmaymiz? Buni o'ylashimiz kerak qadrlagan. Qachongacha yana saqlab, nimalarni umid kutib, kimlardan umid kutib yuramiz biz endi? Biz bu yerda o'zimizning beshig'i kelgan, o'zimiz yeyotgan to'qmoqni mandaq bir jinoyat ishlayapti deb qo'limizdan kelgan erkin dunyodagi insonlar buni dadil qachongacha o'tirib qo'yolmaymiz buni. Buni o'ylashimiz kerak qadrli qardoshlar. Bugun bu son 37 bo'lmaslik kerak asli bugun. Partlagan sukut programmasining 3700 soni bo'lish kerak eng az bo'lganda asli. Başlık hozir bir yildan eshib qolay dedi bu programmani. O'ylab boqaylik. Qog'ozlarimizga, telefonlarimizda har xil shaklda qilyapmiz. Umumiy to'plab kelsin, 1000 odam chiqmaydi qadrli qarindoshlar. Shuncha vala xalqimiz sirtda erkin dunyoda yashayapti. Nima uchun o'tirg'a chiqmaymiz yoki kammadimi oilamizning yoki telib ketdikmi ulardan, yo oilamizga hech bir ish kammadimi? Buni o'ylashimiz kerak qadrli qarindoshlar. Bugun Xitoy planning eng cho'ngini tuzib, to'zaqning eng cho'ngini planlab, bugun yolg'on sahnalarni hozirlab o'tganlarda televizorda chiqadi yolg'on sahna. Oldi bilan televizorda tashviqotini bo'lishiga qildi. Bu yerda hatto yotoqlardan tatib havodan shu o'rnitib turib, tomoqlarni esli qilib beqiyotimiz, kasb o'qityapmiz. Bugun texinbek vahshiy bir planni tuzib, yolg'on bir planni tuzib, am chet eldan kelgan bo'lsa, kildiganlar bo'lsa, o'makli bo'lsa biz uni qabul qilamiz deyapti. Mushundaq bir sharoitda biz Xitoyni texinbek yerga qaratish uchun uning qilayotgan yolg'onchiliklarni dadil o'ttirg'a chiqarib, uning butunlay yolg'on ekanligini, tashviqotning butunlay yolg'on ekanligini biz jonliq sohiblari, shularning egilari bo'lish sifatimiz bilan o'ttirg'a har xil tillarda minglagan insonlarning chiqishi bu qanchalik bir ta'sir ko'rsatadi o'ylab boqaylik. Tekrar her programımız devatimiz bunu o'ylaydi qadrli qarindoshlar. Yana bir qatim sonimizda ko'rishguncha inshaalloh. Yana bir gap. Ama şu inimninki ikkinchi inim o'sha turmadan yana chiqib, yana kirib, o'shunda qolgan mezgillarda nima qildi? Bir qitim telefon qilsam, o'shunda Abdullahat bormi desam, o shaharga o'shunda ishkirdi bir zavodlarda ishchi oladiki, shuningga tizimlatidigan kirketdi, mishadi nurg'un bolalar shuning bordigan bo'ldi dedi. Degandiki, menimdan tutun chiqib ketdi mening. Voy bormisin, nimishki bordi? Ashunda dekitman, nimishki bordi? Ishkirdi qumdak odam, u o'zlarini boqolmay, o'zlari patmay yurdi, bu yerdan odam berib, bularni ishga bormisin deb, men qitim deb shuninglar
Abdullah kelgan vaqtida men telefon qilman deb shu kuni kechkina chiqdim, telefon qilsam, yana qilsam kim dedi, yana qilsam oxiri uy paydo bo'lganda o'ziga dedim, jinim saqam, sen bek aqlliq, men sana shunchaliklday borma shukirga, opam dadamning yonidan ayrilma, ular cho'ng bo'lib qoldi. Uya ketib ularni yig'latma debchi. Az vaqtdan keyin hiliqi shovgan vaqasma, chanigan. Agar borgan bo'lsa, shularning qatorida umchanilib ketaverdi. Undan keyin shu qarindoshlarimizni yana shu guvohlik berishga men da'vat qilmay. Chunki meningki ikkinchi cho'ng qizim 2 yosh vaqtida bola o'g'rildir tarafdan o'sha mahaldan o'g'irlab mangan vaqtda shu qinotam rahmatlikniki bir nabri singlisi ko'rib qilib, shu 5 yoshli qizni to'ni qilib, bu nimaning bolasi ip mengibdi deb degandikin, voya o'zining qizdi degandiga, yo'q opa shu Seybin akamning qizi deb shundan rahmatlik tortib olib aka deb shu bizga xeyli qarshilashibdi, voyning o'zimning qizim debchi. Xitoyning qo'lini tortib oldi. Qiladi, ya Xitoy emas, Uyg'urlar, uni Uyg'urlar qilib turdi-ku. Uyg'ur bediklar. Sharafsizlar. Shunday qilib uyga kirib qo'ydi. Shuning bilan endi shunchalik bir xushal bo'ldik, uni aytgan bo'lsa biz nima kunmi ko'rib qo'ydik debchi. To'g'ri. Keyin shu yerda yashab, shunchalik murakkab jarayonlarni o'tkazib, Avstraliyaga kelib, shu ishlar bo'ldi, aloqalarimiz uzilib ketdi. Undan keyin bu hadimizniki nevrisi guvohlik berdi. Bu guvohlikniki nimasi mana bizga bo'lgan foydasi. Chunki bizni dunyo bildi, xalq olam angladi biz tortayotgan zulmlarni. Guvohlik bergan vaqtda shundan men nemadan, G'uljidan, Arkipakizdan falonning bolasi deb so'zlagan vaqtda, voy bu ma'u nimaniki Mihraydi, mo'misning Mihraydanning nevrisi deb nem qildik. Bizniki bu yil bu yerga kelish yoki shundoq tez kelish endi texnik bir ilimiz tayyorlik yo'qdi. Turkiyaga berib kelaylik deb aytgan bo'lsaqmi. Undan keyin guvohlik, ya'ni shu mahalladan yana boshqa bolalar guvohlik berdi. Shularning guvohligini anglagandan keyin andan biz cho'qim bu bolalarni bir yo'qlab kelaylik deb shu qarindoshlarni yo'qlash, ko'rish istigida sayohat qilish uchun emas, endi bizning kelganimiz. Kepli guvohlik beray deb o'ylagan, qarsam urug' tuqqanlarga u bo'larni qilib oldirashib qoldik. Ham uni sizning salomatligingiz yaxshi bo'lganlik sababidan nima qildik? Shu Abdurahmon Hasan qarindoshimiz tunji qaytim guvohlik bergan. Xuddi mening bir yuragimdagi bir narsani degandeklar, biz mushunda qilish orqali bo'lsa-mi bir qarindoshlarimiz uchun bir gap qilsak bo'ldi ekan-ku. Biz bularni qiyomat kuni biz Allohning oldiga borganda bularga nima deb javob beramiz? Ularning bizda haqqi yo'qmi? Biz chunki ularni qiyinni setib qoldik, jinni setib qoldik. Ularning obro'yini to'kib setib qoldik, chunki men nimaga qatnashgan, men mana qatnashgan, men mana ishni qilgan deb yolg'on hikoyani yozib turib qoldik. Amaliyotda qilganlar turmining ichida, vatanda zulmning ichida. Biz ko'chman bo'lib yo'lishimning kaynidan shundoq jafo mushaqqatlarni tortib chiqqan bo'lsakmi, keyin kelib qolganlarchi desangiz, shu nimani qildi? Shu vatanimizga xalqimizning qiyni badaliga qilyapmiz. Qiyni qonning badaliga, jonning badaliga qoldik biz. Shuning uchun ular uchun nimishki biz gap qilmaymiz. Maqirindishim manda bo'ldi, anda bo'ldi deb ko'rgan yerda deyishimiz kerak, guvohlik berishimiz kerak. Albatta. Allohdan tilaymiz hurlikni, ozodlikni, nusratni. Shuning bilan birlikda biz sababni qilishimiz kerak. Albatta. Allah bizni sebep qilishdan cheklimidi-ku. Tamam. Qadrli qarindoshlar, yana desak yana shu. Bu masalaga hargiz sal qaramasak, takror buni ekranda deyotimiz. Ko'plab, yuzlab, minglab bu jinoyatni oshkorlaydigan Xitoyningki abtibashasini ochadigan qarindoshlarimizningki maydonga chiqishini umid qilamiz. Biz bilan har qanday bir shaklda aloqa qila olasizlar. İnşallah yana bir qatimliq suhbatda ko'rishguncha sizlarni Janobi Allohga topshiramiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.